Bemorimiz 36 yoshda, yoshligidan ikkita qulog'ini oqishi bilan va eshitish pastligi bilan qiynalib yurgan. Bizga kelganimizda tekshirib ko'rganimizda ikkita quloqda ham quruq mezotempanit aniqlandi. Ikkita quloqida ham ikkinchi daraja eshitish pastligi bor edi. Hozir bemorimizni operatsiyaga oldik, chap tomondan boshladik. Hozir yangi parda qo'yamiz, ya'ni endoskopik tempanoplastika eng zamonaviy usulda operatsiya qilamiz. Bizni kuzatishda davom eting, salomat bo'ling. Do'stlar, mana kuzatdilaring, barcha jarayonlar, kesmalar quloqning ichidan bo'ldi, ya'ni bemorimizda quloq pardasini yamadik. Hozir gubka qo'yish jarayonidamiz. Barcha amaliyotlar quloqning ichidan hech qayerda kesmasdan amalga oshirildi. Kimdaki shunaqa eshitish pastligi muammosi, tez quloq og'rishi, yiringli jarayonlar bo'layotgan bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishlari mumkin.